Bo'ldi mayli, xo'p. Bezovta qilmalaring. Nozik joydaman. Kim? Ishxonadan. Go'zal. Shu bitta narsani o'ylab qoldim. Xohlasang agar meni oldimda ishlashing mumkin ishxonada. Xohlamasam-chi? Xohlamasang. Yo. Nima xohlamasliging kerak? Ishlagim kelmayapti. A, shuncha yil nimaga o'qiding unda? Siz ishlatib qo'yasizmi? A, meni ko'z oldimda bo'lasan-da. Nima qilib ishlasang? Ishlasang, oilamizga foyda bo'ladi. Yig'amiz, kattaroq narsa olamiz. Chiroyliroq uy olishimiz kerak. Keyin, senga mashina olamiz. Qo'ysangiz-chi, Said aka. Men baribir ishlamasam kerak. Ha, unda nimaga o'qiding, vaqtingni o'tkazib baraka topgur. Undan ko'ra o'qimagan edi. Uyda o'tirurarding, to'rtta devor ichida. Bo'pti, men oyim bilan gaplashib ko'raychi. Qani nima derkanlar? Iya. Oyim bilan gaplashib ko'raychi? Ha, oyim nima desalar, shuni qilasanmi? Ha, nima qipti? Ulardan so'rashim kerak-ku. Kerak emas. Mendan so'rashing kerak. Sen menga turmushga chiqding. Bundan buyog'iga mendan so'rab ish qilasan. Oiladan emas. Nimaga ekan? Ula mana oyim. So'rayman. Maslahat olaman. Endi maslahat olsang u boshqa narsa. Lekin ishlaymi, ishlamaymi deb oiladan so'rashing g'alatida. Bu gapni bir gapirding. Ikkinchi gapirma. Tushundingmi? Tushundingmi dedim. Qanch to'g'rimi? To'g'ri. Endi tasavvur qiling. U necha yillardan beri ota-onasini bilmasdan katta bo'ldi. U sog'inmaydi deb o'ylaysizmi? Siz tushunib turibman. Agar muammo boshqa narsada bo'lganda, bu gaplaringizni inobatga olgan bo'lardim. Lekin aslida nimaga bo'lganidan xabaringiz bordir? Bor xabarim. Hammasidan xabarim bor. Munosabatlardan ham xabarim bor. Asal aytdimi sizga buni? Ha, asal aytdi. U ham afsuslanib yuribdi. Siz to'g'ri tushuning. Uni bitta-bitta ishongani sizsiz. Ersiz. Hayot. Xullas. Juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun yarashinglar. Aslida unaqa qiz emas. Siz gaplashib ko'ring. Qancha gaplashish mumkin? Har kuni bitta muammo bo'yapti. Unutaman deb harakat qilsam yana boshqasi chiqib keladi. Nima qilishim kerak? Nima ozmasiga o'tirib dardim aytaymi? Ha, yo'q. Tushunaman. Lekin agar avvaldan shu bola bilan sevishib yurganda, men bilgan bo'lardim. Xo'p, sizni tushundim ham deylik. Lekin men boshida shu narsalarni necha marta so'radim. Hayotingda kimdir bo'lganmi? Bo'lsa menga aytib. Men boshqa birovdan eshitmay, ko'rmay deb qayta-qayta so'radim. Nima uchun so'raganimni sababini juda yaxshi bilasiz. Hozirgina o'zingiz aytdingiz. Munosabatingizni ham bilaman dedingiz. Shuning uchun meni boshqa yo'lim yo'q. Menimchimi? Asal bilan ajrashaman. Xo'sh, endi gapiring. Qayerdan keldi buncha boylik? Bir paytlar
ashrafga tenglashadigan darajaga uchun bordi. U zam bilasiz, erkak kishining kuchi pulida. Pulim qolmagandan keyin ko'pchilik mendan yuz o'girib ketdi. Ha, bilaman. Odamlar hozir shunaqa bo'lib ketishgan. Bu yerda nima ish qilyapsiz endi? Bitta ish boshlaganman. O'xshasa aytaman. O'xshamasa ham aytavering, o'zim yordam beraman. Avvallari men hammaga yordam berardim. Singanimdan keyin bir ikkita tanishlarim yordam qilib turishdi. Endi men ularga yordam bermoqchiman. Aytmoqchi bo'lganim, hozir yordamga muhtoj emasman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Xo'sh, qanday shamollar uchirdi biz tomonlarga? O'zim shundoq o'tib ketayotdim. Sizni bir ko'rib ketay dedim-da. Yaxshi. O'zda nima gaplar? Ana bu Layla Majnunlar yarashib oldimi? Nimaga yarashishadi? O'zi zo'r ajratgan bo'lsam. Siz ham qo'ymaysiz. Lekin men sar boshqacha eshitgandim. Qanaqa eshitdingiz? Endi o'zi homilador. Shunaqa. Ko'zimjon. Ana o'sha mening ishimda. Yo'g'i. Gap yo'q. Uddalabsiz. Uddalayapman. Lekin menga ochig'ini aytmayapsiz. Bu yerga qana qilib kelib qoldingiz? 3-4 kun oldin ko'rishganimizda ham bu mavzu yo'q edi. Xullas, o'sha paytlarda mana bitta yordamchim bor edi. Ismi Xurshid. O'sha boyliklarim, uyim, menga tegishli nima ekib bo'lsa, hammasini sotib qochib ketganda. Xudoga hisob qo'ygandim. Xudo unga hisob berib, yana ro'paramdan chiqdi. Lekin shunda ham u yaramas. O'sha pullarni yarmini ishlatibdi. Yo'g'i. Siz shu darajada boymidingiz? Aytdim-ku, ashrafga tenglashadigan darajada edim deb. Ashrafning mehmonxonasi bor edi. Uni sotmoqchi edim. Agar bilsangiz, o'sha mehmonxonada ham aralashdi. Pulimni olishdi. Ancha o'yinlar qilishdi. Hey, Lola. Shunday yerni qadriga yetmagan ekanda. Ko'rmaysizmi mana? Barbar yana qaytib keldi-ku uzrini so'rab. Yo'g'i? Mayli. Baxtli bo'linglar. Zulfqoragidan xabar bormi? 1-2 marta borib keldim. Ana u advokat bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Hamma hujjatlarni hal qilib berdi. Faqat shu oxirida Zufarni imzosi kerak ekan. Tushunarli. Endi nima qilmoqchisiz? Endi oxirgi ishim qoldi. Ularni ajratib, hujjatlarni joyiga qo'yib, keyin uyni qaytarib olsam, Zufarni ham haydab yuboraman. Keyin sizga qo'shilib kattaroq ish qilamiz. G'ulom akachi, u nima bo'ldi? G'ulom aka yo'q bo'lib ketdi. Nargiz ham ipla olmadi. Undan tashqari xotini ham g'alati gaplarni gapirdi. Cho'chib qoldingizmi-ki? Nimaga cho'chiyman? Nasoniyatimga to'g'ri kelmadi. Manda ham g'urur bor. Yana menga qasdma-qasd qilib, qizini uyimga olib kelib o'tqizib qo'ymasin. Ish qilib shunaqa qilmasin deb cho'chib turibman. Men o'ylagan narsa bitta shu. Bo'lmasa siz o'sha uyingizni hal qiling. Bitta zo'r ish bor. Faqat unga ozgina sarmoya kiritish kerak. Bo'ldi.
Man shu pulni beraman. Faqat ozgina siz ham yordam bersangiz bo'ldi. Nima qilish kerak? Zufarni yo'q qilish kerak emasmi shuni? Yo. Aslo. Uni qishlar to'g'ri kelmaydi menga. Unda nima qiling? Yaxshisi, o'sha advokat bilan o'zingiz yaxshilab gaplashing. Zulfiqorga qanaqadir vasiyat yozib ketgan ekanmi? Vasiyat? Tushunarli. Mayli, men gaplashib ko'raman. Yaxshi. Bo'lmasa, men ham uyga boray. Ha, aytgancha. Bir narsani sizdan so'rashim kerak edi. So'rang. Ana u asalni bitta yigiti bor ekan. Xo'sh. Ishni o'sha bilan hal qilsam bo'lmaydimi? Xohlaganingizni qiling. Agar yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Kerak yordamingiz. Hali sizga yordamingiz ko'p kerak bo'ladi. Mayli, men ketdim. Yaxshi qoling. Kuzatib qo'yaman. Yo, shart emas. Kuzatmay qo'yavering. O'zim chiqib ketishga o'rganib qolganman. Mana. Yo. Ha bu qayg'udasiz. Xudo bilmagandek gapirmagan Said. Nima bo'ldi? Tepadagi to'polonni eshitmadingmi? Yo'q, eshitmadim. Men bexabar. Nima qildinglar yana? Qo'yvor. Nima ishing bor edi o'zi? Mana o'zi sizda ishim yo'q edi. Xo'sh. O'tib ketayotgandim, men bitta turgan ekansiz. Keyin bexos to'xtab qoldim. Yaxshi. Qarasam avzoyingiz buzilgan, at to'xtashga majbur bo'ldim. Yaxshi. Borishingni qilaver. Mayli, muhimi o'lmabdi-ku. Siqilmay. Yaxshi o'p ketadi. Opa chaqirumidiz? Ke, o'tir. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Sen nimaga diyoran urasan? Darrov sizga aytdim. Nima qilsin u bechora? Aytadi-da. O'zi nimaga urding? Opa, siz bilmaysiz. Nimani bilmayman? Ayt, bilayman ham. Ali bilan o'sha paytdagi munosabatimizni diyora chiqib amakimga aytib beribdi. Nima? U nimaga aytib beradi buni? Unga nima kerak bor ekan bu ishni? Xullas opa, Diyora Alini yaxshi ko'rib qo'ygan. Nima? Jini bo'lganmi? Shunaqa bolani ham yaxshi ko'rib oladimi? Shu, yaxshi ko'rgan, hayronman. Ammo kimga aytganiga jahlim chiqib ketdi. O'zimni tutib tura olmadim. Ammo kim menga shunaqa gaplarni gapirdiki, amakimdan umrimda bunaqa gaplarni eshitmagandim. U inson mani otam bilas. Nima deydilar o'zi? Qattiq gapirdilarmi? Yo'q. Aksincha. Shunaqa menga tushuntirib qo'ydilarki, gapirib tushuntirib bera olmayman sizga. G'ururimga tegib ketdi. Ayting, shundan keyin nima qilishim kerak edi? Diyoran oldiga borib rahmat, senga deyishim kerakmidi? Ochig'ini aytsam,
Sizlarning janjalingizlar jonimga tegib ketdi. Bir sani muammoing, bir Diyorona muammosi. Mayli opa, agar xohlasangiz. Men bu yerda ishlamay qo'ya qolaman. Men senga shunaqa dedimmi? Nega darrov xafa bo'lasan? Opa ruxsat bersangiz bugun uyga bormay. O'rtog'imnikida qolaman. Qaysi o'rtog'ingnikida? O'sha Malikani tanisku. Malikanikida qolaman. Uyga borib uni ko'rsam yana asabiylashib ketaman. Mayli. Men nima ham deya olaman. Lekin baribir bir og'izgina amakimga bildirib qo'ygin, xo'p? Xo'p. Hatta ichoq. Ya, assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Mehmon olib keldim. Ya, assalomu alaykum Qurbonboy ota. Yaxshimisiz? Ya. Sa'a xurshitmading? Xurshid boy, ayol bo'lsin. Ya. Qurbon aka. Yordam kerak emasmi? Sumkani ber, ko'tarib olaman. Qayerda yuribsiz? Rosa telefon qildim. Telefoningiz o'chiq beryapti. Sen itvachcha, meni aldamoqchi bo'lyapsanmi? Ha. O'zingcha meni kuttirib, tekin jubtang rostlab qolmoqchimiding? Yo'q, Qurbon aka, nima deganingiz bu? Mana hozir o'sha uyga boramiz. Egalari bizni kutib turibdi. Soatga qara, soat necha bo'ldi? Shu paytda uy ko'rgani boradimi? Nima, sen meni yosh bola qilyapsanmi? Yo'q, Qurbon aka, yuring. Ishonmasangiz, men bilan birga borasiz. O'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Bo'pti, yur. Oldimga tushchi. Yuring. Yur. Uni bir odamga bersangiz, u o'ylab o'tirmasdan sizga xohlagan narsangizni beradi. Kim u odam? Ashraf degan odam. Nima? Ha, shunaqa. Xullas u odam Kozimni orqasidan ish qilib yurgan. Hatto shu avtohalokatga doir dalillarni ham mendan o'g'irlagandi. U nima qiladi bu fleshkani? O'zi biladi. Lekin bu fleshkani siz Ashrafga bersangiz, sizga xohlagan pulingizni beradi. Agar aldayotgan bo'lsang, bu safar o'ldiraman. Yo'q. Bu safar aldamadim. Qayoqdan paydo bo'lib qolding yana? O'zi biz shunaqamiz. Bir bor, bir yo'q bo'lamiz. O'zingiz qanaqasiz? Hali ham odamlarga ruhiy bosim o'tkazib yuribsizmi? Sizni oxirgi marta o'sha axlatxonada ko'rgandim. Lekin mana bu uy sizga yarashibdi. Kesatma o bala. Baya qara qolsam? Babini nimaga olib kelding? Men ham kimadim, o'zi bir otaxondan xabar olay deb keldi. Ko'ynimni ko'chasi. Shulag'adagin. Otaxon. Xullas biz Kozim bilan yangi bir ish boshladik. Boshlagan ishlaring boshlanmasdan tugab bo'lgan bo'lsa kerak. Nima unaqa deysiz dada? Faqat shunaqa yomon xayolga borasiz-a? Nima faqat siz rejangiz o'xshaydimi? Menga qara, men bu odamni nima qilganini bilasanmi? Nima qilgan ekan? Sen hali bilmasmiding? Ashraf oldiga borishimni mana shu nusxa aytgan. Yo'q, oyog'imga eng katta boltani sen uribsan-da? Men otamdan ko'rib yuribman. Mayli, Qurbon ota, o'tgan ish o'tib ketdi. Lekin tan olaman. Ayb ish qildim. Bu ham besabab emas. Lekin Qozim sani orqangdan o'ylik bo'lib qoldi. Buni bilaman, siz bilsangiz bo'ldi. Xo'sh, nima ish boshladilaring? Xafa bo'lmaysiz dada, bu narsani sizga ayta olmaymiz. Nimaga ayta olmaysan? Qozim boy, mansiz biror bir ish qila olarmiding? O'zim ishlab Qozim Zokirov bo'ldim. Siz bilan ishlab mana oddigini Qozim bo'lib yuribman. Ha, Qozim, juda bir noshukur bandasan-da. Bo'pti, sen aytma. Xo'sh, Xurshid boy, yana nimani boshladilaring?
Bo'pti. Kelinglar, bag'rija o'tirib gaplashamiz. Nima bo'ldi? Yomon kuydimi? Hech nima qilmadi. Ey qoyil, ey yaxshi narsani o'ylabsizlar. Bu Xurshidboy reja kimdan chiqdi? Kimdan chiqardi? Mendan chiqatdi. O'zingizdan boshqani tanimaysiz-da, dada? Ho-ho-ho. Ha, Qozimboy. Birinchi marta shey menga ma'qul bo'ldi. Ab, bo'lar ekan-u men shaqa ishlasa. Ha, boya aytgan gapim. Agar bir o'zim ishlasam. Ha, bo'ldi-ya. Hadob kelsa to'g'rimi? Xo'sh, Xurshidboy. G'alam oldiga kim boradi? Xurshid borib kelib bo'lgan. Ha? Yaxshi. Ho. Sallar meni hayron qoldiryapsizlar ey. Faqat men buni qishlarni qila olaman deb o'ylaganmidingiz? Mayli, Qozim qo'y. Qadir nima qilib o'rmagin? Qurbon ota. Bugun qo'lingizdan bir osh yesak. Nima deysiz? Bitta osh qilib bering endi. Ho, Xurshid. Nima, men seni oshpaz emanmi? Esizda bo'lsa, o'sha paytlarda o'zim bir chiroyli qilib osh qilib beraman degan va'dangiz bor edi. Endi agar shunaqa degan bo'lsam, mayli. Bitta osh mendan qilib bergani bo'lsin. Ha, kendada bittasi kelishib olaylik. Bundan keyin bir-birimizni ishimizga aralashmaymiz. Maylimi? Men aralashmayman. Lekin bir kun sinib qolib, yordam so'rab kelsang, aytib qo'yay u bola. Umuman senga yordam bermayman. Tushundinga? Tushundim. Ha, bo'ldi-da endi. Bu ota-bola urushinglar hali ham tugamadimi? Dadam bilan 3 kun yashasang, sen ham xuddi shu ahvolga tushib qolasan. Ha, Xurshidboy, nima qildik? Choy ichamizmi? Mayli, sizni choyingizdan bo'lsa ichamiz. Ey, yasha. Ey. Sen qayerdan bilasan buni? Hey, Kozim. Biz o'sha paytlarda seni dadang bilan faqat shunaqa choylar ichganmiz. Odamni ham xafsalasam o'ldirib yubor deylar-ya. O'zing hisob ber shu kelasiga. Ey, qayoqqa? O, Qozim. Ha, bir piyola ichib ket. Ichmayman. Xurshid, ichkariga kirsang, 95 degan ko'k choy bor. Qochkada 95 deb yozib qo'yibdi. Ana o'shandan chiroyli qilib ikki qoshiq shundoq solib dablaysan. Bo'ldi, bo'ldi. Ey, ancha ozib qolsan, Xurshid. Ha. Kreditlarni to'ladik. Ha, yashavar, yashavar. Ha, yaxshi. Ozgina kutib turgin, olib kelaman uyimizga. Xo'p, xolangni qiynamagin. Yaxshi ko'raman seni, bolajonim. Opa suv. Xo'p. Ishxonada nima yangiliklar? Men ketganimdan keyin nima bo'ldi? Orqamdan rosa gapirishgandir? Yo'q, gapirishga aqli yetarmidi? Keyin yana bitta zo'r yangilik bor. Asal haqida. Aytchi. G'ulom aka asalning sirini bilib qopti. Ano, Ali bilan yurganini.
Yo'q. Bitta qiz aytib berdi. Mani ayblashayotgandi. Mana haqiqat ochilibdi. Battar bo'lsin. Unga bu ham kam. U o'zicha mani bu uydan quvmoqchi edi. O'zi qana qilib chiqib ketganini ham bilmay qoldi. Bekorga aytishmagan. Birovga choq qazisang, o'zing tushasan deb. Asalni sizga chuqur qazishga aqli yetarmikin? Bu gaping ham to'g'ri. Ha endi gap kelganda gapirdim-da. Bo'pti bor. Men damim olay. Sen ham boshim og'ritvording. O'zingni xonangda uxlagin, tushundingmi? Chiqmagin anun oldiga yana. Yo'q, opa. Bir ikki marta ko'rdingizmi? Bor. Men xulayman. Xo'p, yaxshi dam oling. Xo'p. Oxirgi payt shunga ham ishonch yo'qda. Qanaqadir yurish turishi g'alati. Xo'p, yaxshi, tushunarli. Shunaqa ma'lumotlar bo'lsa aytib turgin. Xo'p, tushunarli. Yana qanaqa ma'lumot? Lola ofisga boribdi. Qanaqa qilib boradi? Qayerdan bildi u? Aytdim-u boya, ko'rishib qoldik deb. Sen aytmagan bo'lsang, u ofisni qayerdan bildi? Men aytganim yo'q. Hatto seni ko'rdim ham deganim yo'q. Umuman boshqa mavzuda gaplashdik. Ashrafning mavzusi G'ulom aka. Sen haqingda deyarli so'ramadi ham. To'g'ri, men u yerdaligimdan ozgina shubhalandi-yu. Lekin men aytmadim. Menimcha orada yana kimdir bor. Yaxshilab eslab ko'rchi. Kim bo'lishi mumkin? Tushundim. Bo'ldi, men bildim kimligini. Kim? Mayli, qo'yver. Sen bilmay qo'yver. Bugun nima qilasan, ketasanmi? Yo qolasanmi? Bugun ozgina bir yozilib o'tirmaymizmi, maishat qilib? Lola kelib qolsa-chi? Ha, bu yog'i ham bor. Mayli. Bo'lmasa men bugun o'zim telefon qilaman-da unga. Amakinikida qolavergin deb aytib qo'yaman. Yana o'sha eski holat. Maishat qilamiz. Dadam tashqariga chiqib ketdilar, Xurshid. Kim odam ikki dunyoda ham senga oshiq bermaydi. Qozon yana o'zimga qoldimi? Qozon deb bo'lganda, keyin qozon o'zingga qoladi. Chidim. Hozir ovqat keladi. Ungacha firi yeb tur. Qara, issiqini firi olib kelishdi. Kartoshka yoqardi desang-ki. Qarasang, yedirib qo'yib o'zim. Men sizga bog'cha bolasimanmi? To'xtab tur. Mana. Zufar aka, asabimga tegyapsiz. Ishe. Hey, Zufar aka, qilmay unaqa. Bo'ptimi? O'zim yeyman. To'xta, voy, to'xta. Nesa o'zi menga o'xshab qop-qora kiyim olding? Siz qora kiymoqchi emasdingiz-ku? Ha, ertalab tursam Nargis tayyorlab qo'ygan ekan, dazmol qilib. O'shani kiyib oldim. Yana Nargizmi? Hazillashmayman. Tushib ketadi hozir. Kechib bor, tushib ketadi hozir, tushib ketadi. Yemayman, bo'ldi. Nimaga faqat? Mana shu Nargizni gapirsam, jahling chiqib ketadi. Bo'pti, menga qarab o'tir, to'xta.
aka. Yemayman. Ma. Nargizga yedirin borib. Bo'pti, xo'p, xo'p, bo'pti, xo'p. Hazirlashdim. Aytdingizmi, bari? O'zing dazmollab qo'ygandingiz, ko'y esingdan chiqdimi? Men buni dazmollamagandim. O'zi bitta shu ko'ynagim bo'lsa. Aha, sizmi? Siz zamondan ko'p kiyimingiz bo'lsa kerak. Shundoq ham sandan ko'p bo'ladi-da, sen bittasan-u. Ma. Shunaqa xunuydimi? Sal chiroyliroq-ya. Nejniye. Oling. Hazirlashdim. Oching aziz, o'zim yediraman. Baya qara qozim, bu xurshiding osh qilishi biladimi o'zi? Siz yemagansiz oshini. Hey. Siz yeb ko'ring. O'z xayrdingiz yo'q bo'lib qoldingiz. Yo, yangi botga o'ylab. Ha, yo'q, ha, ko'chada aylanib keldim. Oshni damlab qo'ydim. Voh, qozim, bu atrofda magazin bormi? Ha, bor. Nimaga? Bor, o'ke. Ye. Sen jinniromisan? Dadam oldi deya? Hey. Qozim Zokirov, ayyig'ishtiringanda, ha ko'rganmiz. Qozim Zokirov bo'lib dovdir-suvdir qilib kelgan paytlaringiz deyam. Endi payt boshqa chiroq edi. Mayli. Nima, tavba qildilarmi? Ha, endi jo. Unchalik emasdi. Mayli. Xurshid o'rgan, o'rtog'ingdan. Ko'rdingmi? Shunchalik otani hurmat qiladi. O, ha, otani oldida sigaret ham chakmaydi, dosbo'y ham chakmaydi, boshqa ish ham qilmaydi. Mana haqiqiy odob. Odob bu salom o'rgan. Menimcha shu mani odobimdagi odob bo'lmasa kerak edi. Siz tarbiyangizda? Ha, hammani tarbiyamda. Xo'sh, Xurshidboy, osh qachon tayyor bo'ladi? Yarim soatda osh tayyor bo'ladi. Ana. Yarim soatda tayyor bo'ladigan bo'lsa, meni ham yarim soatlik qiladigan ishlarim bor. Shundoq boraman-u qaytaman. Qayerga ketyapsiz-da? Ishim bor dedim-ku. Yarim soatda kelaman. Ulgurasmish qilib osh ketib kelasmi demoqchi edim. Nima qildi? Shuning uchun yoqmaydi qizlarga. Qorinni nima aloqasi bor? Puling bo'lsa bo'ldi. Bir tomondan to'g'ri. Hozir shunaqa bo'lib qoldi. Ana u kuni bitta amaki uylanibdi. Zora yosh qotdi. Shu dadamni ham uylantirib qo'yishim kerak-da, Xurshid. Bu odam haligacha shu rejalar, bir balo bir odamga ta'sir qildi gaplaring. Ha, shunaqa. O'sha ichkilik deding-ku. Lekin odam o'shani ichgandan keyin sal bu narsani esdan chiqaradi odam, to'g'rimi? Qachon bir to'g'ri gapirasan-a, Kozim? Qachon bir bitta yo'nalishda to'g'ri gapirasan? Olib kelsang, olib kel borib. Ha, bo'ldi, hozir olib kelaman. G'am, tashvish, alam hammasi bizning atrofimizda aylanib yuribdi. O'zing kelamiz bo'lsang, bir mazza qilib ichamiz, to'g'rimi? Ha, xuddi shu. 07 bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi. Men qozonga qaray. Nima qotiribsan? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. O'zim o'ylanib o'tirgandim. Nimani o'ylayapsan? Endi odam siqilgan paytda
birorta yaqin kishisini topolmasak. Agar yana Zufarga bir nima demoqchi bo'lsang, o'ldiraman seni. Tushunding? Mana hech narsa yo'qotadigan narsam yo'q. O'ldiraman. Tushundim, opacho. Hammani o'ldiraman. Hammani. Yo'limga kim to'g'anoq bo'lsa, hammasini o'ldiraman. Zufar aka, o'ming. Go'zal rafiqam surpriz tayyorlabdi. Yo'q, o'ming. Asar. O'ming. Asar. Zufar aka. Asar. Asar. Kelajakda bolalarimiz ko'radi buni. Yo'q, o'ming.